Erkin Malik bolalik va o'smirlik ko'chalari. Tegirmonchi tog'a. Bu yorug' dunyoda qorin to'ydirish uchun achaxonanikidan bo'lak yana bitta manzil bor. U tegirmonchining dud chalishiga bog'liq. Tegirmonda bug'doy qolmaganda tegirmonchi dud chaladi. Dudni eshitiboq odamlar shoshib qoladi. Maktabdagi o'g'il bolalar shu zahoti o'qishdan ozod qilinadi. Men G'ulomjon aka deganning xonadoni bilan kelishib qo'yganman. G'ulomjon aka urushdan 2 oyoqsiz qaytgan, ko'chaga chiqa olmaydi. 10 kilo bug'doyni xaltachaga solib tayyorlab qo'yadi. Mahallada menga o'xshagan oldindan kelishib qo'ygan dastyor bolalar ko'p. Chopa tegirmonga yetib boramiz. Tegirmonchi bo'lsa ha deganda dud chalishni bas qilib, tomdan tusha qolmaydi. Dam olib dud chalaveradi. Tegirmon oldidagi maydoncha bir zumda ot bozor bo'lib ketadi. Olib borgan bug'doyimizni tagimizga bosib, u yoq bu yoqqa chalg'imay o'tiramiz. Bo'lmasa, bug'doyni ko'pini og'ziga almashtirib qo'yadigan uchar bolalar bor. Men bug'doyni tagimga bosib, tegirmonchining dud chalishini tomosha qilaman. Tegirmonchi tog'a bir qarasa muloyim, bir qarasa badjahl odamga o'xshaydi. Hayolimda u kishi bu dunyoda faqat dud chalib kelganga o'xshardi. Dud ho'kizning yoshidan yasalgan. Tegirmonchi tog'a uni dud deb oxirini uzmay chaladi. Shunday qilmasa, ovoz uzoqlarga yetib bormaydi. Dudning ovozi ko'pincha quturgan buqani eslatadi. Dud ko'zga kichkina ko'ringani bilan zil-zambil og'ir. Chaladigan tomonida oppoq qo'rg'oshini bor. Og'zi gir aylanan mis bilan qoplangan. Tegirmonchi tog'a dudni o'ng qo'lida tutib, chap qo'lini tirkab chaladi. Chap qo'lining panjalari yo'q. Yalang'och bilagi xuddi teshaning sopiga o'xshaydi. Bir qo'li, bir oyog'i yo'q odamlarni bozor kunlari ko'p ko'raman. Ular tilanchilik qilib o'tirishadi. 2 oyog'i yo'qlar zo'ldirli aravachalarda qo'llariga tiralib, shir qilib sundirilib yurishadi. Biz tegirmonchi tog'a ham urushda panjasini yo'qotib kelgan deb yurardik. Unaqa emas ekan. Buni o'zlari xuddi qo'g'irchoqbozlarga o'xshab hikoya qilib berganlarda esimiz og'ib qolay degan. O'shanda tomosha boshlashdan oldin suvni tashlamaga tashlab tegirmonni to'xtatgan. Keyin ovozlarini goh katta odam, goh yosh bola qilib gapira boshlagan. "Ho bolalar, eshitmadim demanglar. Ana Qodirqul bor-ku, ammamning buzog'i. O'sha o'g'rilik qilib qo'lga tushib qopti. Ha, va Qodirqul-a, aldama. Yolg'onlasam til tortmay o'lay. Xudo ursin. O, nima o'g'irlabdi? Amakisi so'l sartarosh bor-ku, o'shani bug'doyni o'g'irlabdi. O'g'irlab sotib nima olibdi? Sotmabdi, o'tda qovurib zahariga yeb yurarkan. O'sha bug'doychi bolalar, urug'lik bug'doy ekan. Urug'lik? Voh nokas. Voh yorli bo'lgur. Endi uning qo'li qurib qoladi. Otam shunday degan. Yo'q, urug'lik bug'doy qonidan ko'karib chiqadi deb eshitganman. O'zi qayerda hozir? Amakisi so'l sartaroshnikida nima bo'lishini kutib o'tiribdi. Otasi mahalla oqsoqolining oldiga ketdi. Voqea shu joyga yetganda tegirmonchi tog'a rostmana yig'lay boshladi. Bizning ham ko'nglimiz buzildi. Tashlamadagi suvning shovqini hamma yog'ini tutadi. Teraklari in qurib olgan chumchuqlar chirqillab quloq miyani yeydi. Jimlik ancha muddatga cho'zildi. Shundan keyin tegirmonchi tog'a bir chekkada beparvo o'tirgan shogirdini qo'lidan ushlab, o'rtaga sudrab chiqdi. Shogird bola "Bu shunchaki o'yin" degandek bizga ishshayib qo'ydi. Tegirmonchi tog'a xuddi ro'parasida mahalla oqsoqoli turgandek qo'l qo'shtirdi. "Assalomu alaykum, taqsir." "Va alaykum assalom. Keling, birodar. Biz bir gunoh ish qilib qo'ydik, taqsir. Sho'rimiz qurib qoldi. Beayb Parvardigor bandasi gunoh qiladi. Astoydil tavba qilsa kechiradi. Nima bo'ldi?" "Yomon ish bo'ldi, ha, juda yomon. O'g'lim amakisining omboriga tushib, urug'lik bug'doyni o'g'irlabdi." "A? Urug'lik bug'doyni? Yo alhazar. Ha, taqsir. Bu to'g'risida o'g'lingizga ta'lim bermabmidingiz?" "Aytganman, taqsir, ko'p aytganman." "Aytganmidim, ko'rib olgur." Tegirmonchi tog'a shogird bolaga rostagamga o'shqiradi. "Gapir, tiling kesilgur."
Shogird bola chindan ham o'g'irlik qilib qo'lga tushib qolgandek bezraydi. Biz tosh qotib o'tiramiz. Mening ich-ichimdan titroq kela boshlaydi. O'zimdan o'zim g'alati bo'lib ketaman. Tegirmonchi tog'a oqsoqolga zor qaqshab yolboradi. Bu yog'i o'zingizdan qolar gap yo'q, taqsir bari yo'qchilikdan. Shunday deng. Yo'qchilik deb urug'likka asrab qo'ygan zaxiralarni yeb qo'ysak nima bo'ladi, a? Sizdan so'rayapman. Yerga nima ekamiz? Hammamiz barakayiga ochlikdan tirishmaymizmi? Bir zamonlar shunday bo'lgan. Dunyoni suv bosgan. Nuh alayhissalom janoblari kema yasab, barcha tirik jonzotlardan bir juftda donlardan bir siqimdan olib kemadagilarga shunday deganlar: shu daqiqadan boshlab hammangiz ilohiy urug'liksizlar. Alloh bir-biringizni yemoqni man etdi. Shundan keyin bo'ri qo'yga, tulki tovuqqa, tovuq donga tegmagan ekan. Ha, sabr qilib Allohning sinovidan o'tishgan. O'shandan beri urug'likka olib qo'ygan narsalar ilohiy bo'lib qolgan. Urug'lik narsaga xiyonat qilish ko'pchilikning haqqiga xiyonat qilish bilan barobar. Bu xiyonatning jazosi og'ir. Ha, juda og'ir. Iloji yo'qmi taqsir? Iloji yo'q, jazosi muqarrar, fatvosi mutlaq. Biz ijrogina yetamiz xolos. Yetmasak gunohkor bo'lamiz. Shunday qilsak bolangiz oxirat azobidan qutulib qoladi. Yo azobi oxiratga qolsinmi? Adoyi tamom bo'ldim, taqsir. Og'ir bo'ling. Bolani qoldiring-da, Nodir qassobni aytib keling. Tegirmonchi tog'a voqea shu yerga kelganda charchadimi, yana jim bo'lib qoldi. Bir o'zi hali ota, hali soqoli, hali bola bo'lib tinmay gapirardi. Biz endi nima bo'larkin deb bir tegirmonchiga, bir shogird bolaga qaraymiz. Shogird bola hali ham bezrayib turibdi. Tashlama tomondan endi muzdek shamol esa boshladi. Tegirmonga yuk olib kelgan kattalar ham qatorimizdan joy oldi. Otlar kurt-kurt beda chaynadi. Eshaklar hangrab mashq etiladi. Nihoyat tegirmonchi tog'a yana tilga kirdi. Shunday qilib desangiz, oqsoqolning oldiga Nodir qassob deganlari kirib keldi. Salom alikdan keyin qo'lini ko'ksiga qo'yib so'radi: Ayttirgan ekansiz, taqsirim, men keldim. Nima keligini bilasizmi, inim? Bolaning otasi aytdi. Uddalaysizmi? Qo'lingizdan keladim. Qaydam, rahmatli otam hayot edi. Shunga o'xshash bir ish bo'lgandi. Otam qassobning bolasisan, boshingga tushib qolishi bor, ko'rib qo'y degan edi. Ishga kirishing bo'lmasa. Shu joyga kelganda tegirmonchi tog'a jahl bilan u yoqdan bu yoqqa yura boshladi. Shogird bolani endi tamom esdan chiqardi. U bizning qatorimizga kelib o'tirdi. Tegirmonchi tog'aning o'ng qo'li uzun, beo'xshov edi. Chap qo'li kesilgan dumdek likillardi. O'tirgan joyimizda betoqat bo'la boshladik. Keyin nima bo'ldi deysizlarmi, bolalarim? deb bizga qaradi tegirmonchi tog'a. Gur bo'ldi, balo bo'ldi. Qodirqulning panjasini shartta kesishdi. Mana o'sha o'g'ribachcha deb panjasiz beo'xshov qo'lini ko'rsatdi tegirmonchi tog'a. Shu payt shogird bola tomosha tamom degandek chapak chalib yubordi. Unga bir ikki bola ergashdi. Tegirmonchi tog'a unga e'tibor qilmadi-da, bizga yuzlanib dedi: Qulunlarim, bo'taloqlarim, qo'zichoqlarim, Alloh bergan bu ikki qo'lni ehtiyot qilinglar. Bularning bahosi yo'q. Agarda o'g'irlik qilsangiz bormi, bu qo'llar sariq chaqaga teng bo'lib qoladi. Kesilmagan taqdirda ham u Allohning huzurida kesilgan hukmida bo'ladi. Bunday qo'l bilan topilgan nasiba harom. Men qilmishimga yarasha jazoni oldim. U dunyoga qolmadi. Tavba qildim. Jannatdan umidim bor bolalarim. Hozir qo'l kesishlar yo'q ekan deb shayton yo'liga yurmang. Nafsingizga bir umid bo'lmasa iymoningiz kesiladi. Iymon kesilsa jannatga boradigan yo'l ham kesiladi. Do'zaxi bo'lib qolishdan Xudoning o'zi asrasin. Tegirmonchi tog'a cho'ltoq qo'lini dikkatirib, hamma narsani unutib durchalar ekan, men shularni istadim. Lekin o'sha tegirmonchi tog'a ko'rsatgan tomosha mening yuragimni ag'dar-to'ntar qilib yuborgan edi. Ichimga chiroq yoqsa yorishmay qoldi. Tog'dek og'ir bir tashvish ichida qolib ketdim. Oldingi zamonlar bo'lganda mening ham qo'lim allaqachonlar kesilib ketardi. Men
Masalan, tegirmonchi tog'aga ko'nglimni yorish uchun har safar kelganimda fursat paydo edi. Tegirmonga kelayotgan katta yoshdagi odamlar oqimi ham ko'paya boshladi. Bug'doy ortilgan eshaklar biri olib, biri qo'yib hangrashar. Butning yoqimli ovozidan keyin bu uzun quloqlarning ovozi quloqqa yoqmas edi, albatta. Maydonda ulovlarga oxurlar yasalgan, xashak bilan to'latib qo'yilgan bunaqa sharoitli tegirmon bu yaqin o'rtada yakka-yu yagona edi. Maydoncha g'ala-g'ovurdan arraning uyasi bo'lib ketdi. Tegirmonchi tog'a dudning og'zini pastga qaradi, silkiy tomdan tushib. Birimiz olib, birimiz qo'yib salom berdik. Kattalar tegirmonchi tog'a bilan jilmayib qo'l olishdi. Keyin u kishi bizga bir ko'z tashlab o'zicha chamonli-da dedi: "Qani, qoralar o'ngga, oqlar chapga." Tegirmonchi tog'a shunday deb o'ng va chap tomonga ishora qiladi. Soqolni tutamlaganicha bizning ikkiga bo'lishimizni kuta boshladi. Biz olib kelgan bug'doylar aksari ikki xil bo'ladi. Kuzda bug'doy qora, bahorda bug'doy oq. Tegirmonchi tog'a bitta oqdan, bitta qoradan qilib bug'doyimizni tarozida tortar ekan, shogird bola chaqqonlik bilan oq bug'doyni tegirmonning bitta do'liga, qora bug'doyni ikkinchi do'liga peshma-pesh bo'shatib turadi. Biz bu idishlar go'shtini betoqat kutamiz. Buni tegirmonchi tog'a ham sezadi. Nihoyat bug'doydan bo'shagan xaltachalar qo'limizga tegadi. Tegirmon toshlari guldirab aylana boshlaydi. Shogird bola un bilan ovora bo'lib qoladi. Tog'a bizni kuttirib, shoshganicha tepadagi uyga chiqib ketadi. Endi oq-qorasiz bitta safga tizilamiz. Ko'zimiz tegirmonchi tog'a chiqib tushaverib taqir qilib yuborgan so'qmoqda. Ana o'sha tarafdan shamol esib, tandirdan yangi uzilgan obi nonning bo'yli chor atrofga sochib yuboradi. Ichim g'ildirab, ko'zim suzilib ketadi. Oh, noney! Bo'rsildoq noney! Shu payt so'qmoq boshida tegirmonchi tog'a ko'rinadi. Oyoq yalang, ustida yaktak, boshida savat, ichi to'la non. To'mtoq qo'lini savatga tirab, o'ng qo'lini langlab, tashlab tushib kelyapti. Biz u kishining istiqboliga yugurib borishdan o'zimizni zo'rg'a tiyamiz. Tog'a birpas bo'lsa ham nafs o'lgurni o'ldirib, choyingizda kuting degan. Oh, qanday yaxshi odam tegirmonchi tog'a. Har birimizning ichimizda bittadan chiroq yongandek bo'ladi. Bizdan baxtli, bizdan baxtiyor bolalari yo'q edi. U kishi har birimizga bittadan non ulasha boshlaydi. Ha, bittadan butun non. Issiq non, qo'ling kuyadi. So'laklarim oqib, uni yeyishdan tiyilib, choyimda qotib turaman. Endi bu non meniki. Qo'limdan hech kim tortib ola olmaydi. Qorin titilayotgan bo'lsa ham ko'ngil to'q. Tegirmonchi tog'a nonni tarqatib bo'lgach, savatni qo'ltig'iga qisib, ko'zlari yirtilab, bizga iltijo bilan qaraydi. "Duo beringlar, bolalarim, duo beringlar." Bolalardan biri baland ovozda deydi: "Ey Xudo, tegirmonchi tog'amning o'g'li urushdan tezroq kelsin. Amin, Allohu akbar." Shundan keyin biz tegirmonning tagi degan joyga ura chopamiz. U yerda ikkita novdan shovullab tushayotgan suv yog'och parraklarga urilib sutdek ko'piradi. Nonni suvga botiramiz. Issiq nonning sirti bir zumda kusur bo'lib qoladi. Ichi ilkka o'xshaydi. Tegirmonchi tog'a aytgan: "Kimki issiq nonni muzdek suvga botirib yesa, qora qo'chqorning go'shtini yer." Ana shunaqa qilib qora qo'chqorning go'shtini yeb, qornimiz to'yib, qayg'ularimiz ketib, og'zimizning tanobi qochib, bir-birimizni turtkilashib qolamiz. Tegirmonchi tog'aning 3 ta o'g'li bo'lgan, uchalovi ham urushga ketgan. Ikkitasidan qora xat kelgan, kenjasi dom daraksiz. Tegirmonchi tog'a nuqqul bitta gapni qaytargan. Birini elga berdim, birini selga berdim, birini o'zimga qaytar, ey Xudoyim. Ana shu iltijolar qatoriga bizning ham duolarimiz qo'shiladi. U kishi ko'proq bizning duolarimizdan umid qiladi. Aytishlaricha, Xudo hammadan oldin bolalarning duosini qabul qilarkan. Bunaqa paytlarda tegirmonchi tog'aning qo'li qanday qilib kesilganini eslab achinib ketardim. Ammo o'zimni ham Xudoning oldida shu darajada gunohkor deb bilardim. Bu gunohimning yuki meni asta-sekin ichimdan yeb borardi. Tegirmonchi tog'aga fursat topib yorilay derdim-u, meni yomon ko'rib qolishidan qo'rqardim. Men urug'lik bug'doy o'g'irlamagan, uni qo'rib yemagan edim. Undan ham battarroq ish qilgan edim.
Bu voqea shunday yuz bergan edi.